Assalomu alaykum rahmatulloh. Mana birinchi xaridor, birinchi mushafni sotib olgan inson. Hozir hissiyotlar bilan bo'lishamiz. Allohga minnatdorman. Allohning kalomi. O'zim yashab turgan vatanimda, o'zim yetimligimda chiqqan kitobni qo'limga olib o'qishni nasib etgan kunlariga shukr etdim. Bu kitob chiqarishda qalbimizda turgan hamma insonlar tajallari sog', umrlari uzoq bo'lsin. Dunyo turguncha turishsin, yurtimiz omon bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Sizlarni ham yuzinglar yorug', martabali ulug' elda aziz bo'lib yuringlar, bola chaqalarga bosh bo'linglar. Yerdagi yuzdagi balo qazo quru tuhmatdan Allohni o'zi asrasin. Ilohim yurtimizga ko'z tegmasin, sog' bo'linglar. Alhamdulillah, Alloh o'ziga shukr qilaman. Alloh hammamizdan rozi bo'lsin.